Hurmatli Yodgor Tohirovich, o'zingiz haqingizda ma'lumot bersangiz. Bu darajaga yetishingizga kim sababchi? Ha, bizga aynan shu haqida ma'lumot bersangiz. Bu martabaga erishguncha chekkan mashaqqatlaringiz haqida so'zlab bering. Mashaqqat? Buni akamdan so'rash kerak. Olovlarni olov demasdan otashlarni mushtlagan ekan mening uchun hechdan qo'rqmasdan o'tni qo'lda ushlagan ekan ilm olsin odam bo'lsin deb ishga sarflagan ekan ukam yo'lin ravon bo'lsin yo'limdan tikan yulgan ekan qadri baland mehribon ekan ishonganim qalqonim ekan Himoyachim o'g'it berguvchi Akalikda otamdek akam Qadri baland mehribon akam Ishonganim qalqonim akam Himoyachim o'g'it berguvchi Kalikta otam dek akam Akalarni naqshisiz akam Menga bag'rin ochib ko'rishgan Mingta do'stdan yaxshisiz akam Agar hayotingda jon kuyaring, suyanchig'ing bo'lsa, muvaffaqiyatlaringa erishdim deb hisoblasang bo'lar ekan. Ilm olsin odam bo'lsin deb umrin ishga sarflagan ekan ukam yo'lin ravon bo'lsin deb yo'limdan tikan yulgan ekan qadri baland mehribon ekan ishonganim qalqonim akam Himoyachim o'g'it berguvchi Akalikda otamdek akam Qadri baland mehribon akam Ishonganim qalqonim akam Himoyachim O'g'it berguvchi Akalikda otamdek akam
Bobur aka, men hammasini bilaman. Lekin qo'lingizdagi mashaqqat izlariga bir umr mehnat qilsam ham loyiq bo'la olmayman. Boya kimdir savol berdi. Bu darajaga yetishimga kim sababchi deb? Bu darajaga onamning duolari va akamning halol mehnati bilan erishdim.